Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Kusherbayevni haqoratlagan shaxsga sud hukmi o'qildi. Sardor Umurzoqov hokimlarni qat'iy ogohlantirdi. Putin urushdan bosh tortganlik uchun agressiv qonunni imzoladi. Rossiya o'zbekistonliklarni 3 yo'l bilan urushga tortmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Xitoydagi notinch vaziyat haqida gap-so'zlar tarqalmoqda. Botka hammasidan charchaganini tan oldi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalida kuzatib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum musofirdagi yurtdoshlar. Sizlarga Rossiya O'zbekiston, Sankt-Peterburg, Toshkent, Moskva, Toshkent yo'nalishlaridagi avtobus, mikroavtobus va yengil avtomobillar qatnovlari va chegara kirdi-chiqdi xizmatlarini taklif qilamiz. Qo'shimcha ma'lumot uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Kusherbayevni haqoratlagan shaxsga sud hukmi o'qildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Surxondaryo viloyati Boysun tumanida istiqomat qiladigan Sultonov ismli shaxs Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayevni haqorat qilgani borasida turli xabarlar tarqalgan edi. Deputat o'z Telegram kanali orqali holat bo'yicha sud bo'lib o'tganini bildirdi va quyidagilarni yozib qoldirdi. Haqorat bo'yicha ish sudda ko'rib chiqildi. Kecha jinoyat ishlari bo'yicha Boysun tumani sudida fuqaro Sultonovning meni haqorat qilganligiga doir ish ko'rib chiqildi. Men Majburiy javobgarlik byurosi Yunusobod tumani sudida onlayn ishtirok etdim. Sud Sultonovni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 41-moddasiga asosan eng kam oylik ish haqining 30 baravari 9 million miqdorida jarimaga tortish haqida qaror qabul qildi. Yakunda menga fuqarolik sudi orqali huquqbuzar Sultonovdan ma'naviy zarar uchun pul undirishi mumkinligini aytishdi. Haqorat javobgarlikka sabab bo'ldi. Haqoratdan tiyilaylik degan deputat. Putin urushdan bosh tortganlik uchun agressiv qonunni imzoladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin qonunga harbiy xizmat to'g'risidagi bir qator o'zgartirishlarni kiritdi. Mazkur qonunga ko'ra, harbiy xizmatni o'tash vaqtida ixtiyoriy taslim bo'lganlik uchun 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish, harbiy harakatlarda qatnashishdan bosh tortganlik uchun 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish, dezertirlik va xizmatga kelmaganlik uchun 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish, talonchilik uchun 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish tarzidagi jazo belgilanishi nazarda tutadi. Safarbarlik, harbiy holat va jangovar harakatlar davrida jinoyat sodir etish og'irlashtiruvchi holat sifatida olinadi. Mutasaddi shaxslar davlat mudofaa buyurtmasi shartnomasini buzsa, 4 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilinadi. Shuningdek, xorijiy fuqarolar Rossiya qurolli kuchlari safida 1 yil xizmat qilsa, ularga Rossiya fuqaroligi soddalashtirilgan tartibda beriladi. Oldin 5 yil xizmat qilish kerak edi. Rossiya o'zbekistonliklarni 3 yo'l bilan urushga tortmoqda. Rossiyada qisman safarbarlik e'lon qilinishidan oldin ham bir necha oy davomida tizimli ravishda nafaqat rossiyaliklarni, balki boshqa davlat fuqarolarini, o'zbekistonliklarni va qamoqdagi mahbuslarni ham Ukrainadagi harbiy mojarolarga jalb qilish ishlari olib borilgan. Bu haqda Rossiyadagi o'zbek migrantlari bilan doimiy ishlab keluvchi mutaxassis huquqshunos Botirjon Shermuhammad intervyusida ma'lum qildi. Uning aytishicha, Rossiya o'zbeklarni 3 xil usul bilan tuzoqqa tushirmoqda va urushga jo'natmoqda. Birinchidan, Rossiya turmalarida saqlanayotgan chet el fuqarolariga, o'zbeklarga ham katta va'dalar bermoqda. Yuqori pul taklifi 6 oydan keyin afv qilish. Shuningdek, Rossiya o'z fuqaroligiga qabul qilish qoidalarini keskin osonlashtirmoqda. 1 yil xizmat uchun fuqarolik berilmoqda. Bu oldinlari aynan O'zbekiston fuqarolari uchun juda qiyin edi. Fuqarolik olish niyatida yurgan o'zbeklar bu imkoniyatdan foydalanib qolishlari mumkin. Ikkinchidan, ko'plab o'zbek muhojirlari Rossiyada noqonuniy, qonunchilik bo'yicha kerakli hujjatlarsiz ishlab keladi. Ularni esa istalgan vaqtda Rossiya huquqni muhofaza qilish organlari qo'lga olishi, deportatsiya qilishi mumkin. Urushga jo'natib yuborishi ham mumkin. Bunga Ukrainada qo'lga tushgan 2 o'zbekning bir misol bo'ladi. Deport bo'lish esa ularning oilasini tang ahvolga solib qo'yadi. Uchinchidan, Rossiya propagandasi hech qachon urushda kim yutmoqda, maxsus operatsiyada qanday kechayotgani borasidagi aniq kartinani ko'rsatgani yo'q. Shu sababli ko'plab fuqarolar urushda Rossiya g'olib kelmoqda degan fikrda. Oqibatda o'zbek fuqarolari ham rus propagandasiga aldanib qolishi mumkin. Botir Shermuhammadning so'zlariga ko'ra, eng yomoni bunday jalb qilishlarga qarshi O'zbekiston hali aniq bir amaliy ishlar qilgani yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda Xitoydagi notinch vaziyat haqida gap-so'zlar tarqalmoqda. Si Jinpingning omma oldida ko'rinish bermayotgani ham mish-mishlarga sabab bo'lmoqda. Lekin hozircha birorta jiddiy manbada bu haqda xabar tarqalmadi. Katta ehtimol bilan bu feyk xabar bo'lishi mumkin. Si Jinping esa Xitoydagi COVID-19 profilaktikasi bo'yicha karantin qoidalarini bajarayotgani sababli ommaga ko'rinish bermayotgan bo'lishi mumkin. Botka hammasidan charchaganini tan oldi. Belarus rahbari Aleksandr Lukashenko prezident bo'lishdan charchaganini, ammo u o'z tarafdorlari bosim ostida lavozimda qolayotganini aytgan. Tasavvur qilyapsizmi?
Birinchi navbatda siz tarafdan juda kuchli bosim ostidaman. Sizlarga pand berishdan qo'rqaman. Fikrimcha, aynan siz barrikadalarda turib meni qo'llab-quvvatlaysiz. Mendan qandaydir idol yasab olasiz va hokazo. Men esa sizlarni davlat xizmatchilariga pand bersam, buni qanday darajada mas'uliyatli ish ekanini tasavvur qila olmaysiz, degan Lukashenko. Bundan tashqari, prezident uning o'rniga keladigan shaxslar hokimiyatni ushlab qolishiga kafolat yo'qligini, shundan keyin mamlakatda beqarorlik boshlanishini, shuningdek o'z farzandlaridan xavotirda ekanligini ta'kidlagan. Sardor Umurzoqov hokimlarni qat'iy ogohlantirdi. Prezident administratsiyasi rahbari Sardor Umurzoqov hokimlar, soha va tadbirkorlar rahbarlari ishtirokida yig'ilish o'tkazdi. Yig'ilishda Umurzoqov hokimlarni klasterlar ishiga aralashishni qat'iy taqiqladi. Ta'kidlanishicha, o'ta tanqidiy ruhda o'tgan yig'ilishda prezident tomonidan agrosanoat majmui bo'yicha qo'yilgan vazifalar hal qilinmayotgani, mutasaddilarning bu boradagi mas'uliyatini yanada oshirish, ijro intizomini so'zsiz ta'minlash masalalari ko'rib chiqilgan. Hokimlar va boshqa rahbarlar klasterga ishga aralashmasligi, ma'muriy bosim o'tkazmasligi, balki birlamchi e'tiborni majburiy mehnatga yo'l qo'ymaslik, kambag'allikni qisqartirish, mahallalarda turmush sharoitini va infratuzilmani yaxshilash, tadbirkorlik, ayniqsa kichik va oilaviy biznesni qo'llab-quvvatlashga, odamlarni qiynayotgan masalalarni hal qilishga qaratishlari shartligi qat'iy ogohlantirildi. Aytishlaricha, Rossiya urushining boshidanoq faol tarzda shou-biznesning eng katta propaganda mashinasi vazifasini bajarib kelgan mashhur reper Timati harbiy safarbarlik e'lon qilingan paytdayoq Toshkentga uchib ketganmish. Uning qancha vaqt Rossiyadan tashqarida bo'lishi noma'lum, balki harbiy safarbarlik tugashini kutib turar. Ukraina armiyasining yo'qotishlari Rossiyanikidan 5 baravar kam. Zelenskiy. Ukraina Rossiyaga qarshi urushlarda har kuni 50 ga yaqin harbiylarni yo'qotyapti. Bu haqda prezident Vladimir Zelenskiy ma'lum qildi. Shu bilan birga, Zelenskiyning so'zlariga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlaridagi yo'qotishlar haqida aniq ma'lumotlarga ega, biroq ularni oshkor qilishni istamaydi. Raqamlar bilan juda ehtiyotkor bo'lish kerak, chunki gap inson hayoti haqida ketmoqda. Harbiylarimizning pozitsiyasi o'ldirilgan yoki yaralangan ukrainalik harbiy xizmatchilarning aniq sonini ma'lum qilishda emas, deydi Ukraina prezidenti. Zelenskiyning ta'kidlashicha, Ukraina harbiylarining yo'qotishlari rossiyalik askarlarning yo'qotishlaridan 5 baravar kam. Putin ruslarga Xersondan chekinishni taqiqladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin so'nggi haftalarda Ukrainaga qarshi urushni to'g'ridan-to'g'ri strategik rejalashtirish bilan shug'ullangan va boshqa narsalar qatori harbiy qo'mondonlarning Xersondan chekinishga ruxsat berish haqidagi iltimoslarini rad etgan. Bu haqda The New York Times gazetasi xabar berdi. Nashrning Amerika ma'muriyati vakillariga tayanib yozishicha, ular Rossiya tarkibi va harbiy texnikani saqlab qolish uchun shaharni tark etib, uyushqoqlik bilan Dnepr orqasiga chekinishni taklif qilishgan. New York Times'ning o'ta maxfiy razvedka ma'lumotlari bilan manbalarga ko'ra, Putinning Xersondan askarlarni olib chiqishdan bosh tortgani asosan ta'minot liniyalari va Dnepr bo'ylab asosiy guruhlardan uzilib qolgan rus qo'shinlarining ma'naviy holatining pasayishiga olib